Xudoyberdini. Hayda jiyan. Tashla, tashlay olmasam. Aha. Ha, berib bering. Ber trassa kelsa kelmayman trassa. Bu birinchi marrada beradi. Nima bersin? Kim edi bu? Arabxona Ruslan. Ruslan. Arabxonada. Hamma biladi arabxonalarni. 100 ta Ruslan yo'q-ku, bitta Ruslan bor. Молодец, ay молодец. Ruslan bitta o'zi, uni arabxona deb yurma. Ha, tushundim. Ruslan degani o'zi shu Ruslan bo'ladi. Rostoni ustoni biroqida bor. Xudoyberdi Cho'ponni o'g'limi? Ha, endi Xudoyberdi Cho'ponni o'g'li de. Tamom. Xudoyberdi Cho'pon degani ham arabxonalik degani. O'tda aytib o'tdi, biroq. Doston ustoni birog'i. Ravotda. Ravotdan kimning oti? Doston ustoni biroqi. Ha, buroqi, buroqi, ha. Buroq osmonga uchadigan ot. Buroq degani osmonga uchadigan ot. Uzib chiqarasan, uzib. Ya, xo'jam berdi, hayda. Halol, halol, halol. Tashla. 50 ming, 50 ming. Daftaringni chiz. Nasim qara. 500 yozavermasin. Polvonlar kelinglar, boshlaymiz, kelinglar. Ey! Bitta olib kelsin, shu bilan olib qo'yamiz. Ayt, Botir. Yana 50 ming, yana 50 ming. Ey, молодец. Ot ismini Ot kimniki? Karol Beshnaymondan. Karol. Karol 1 mi, 2 mi, 3 mi? Karol ko'p bo'lsa. Beshnaymani u nimaga yaqinroqmi? Hayda, hayda, hayda. Ama ikkovi bir-biriga yomon nima ekan, chigan Endi oladi. Hayda, hayda, hayda. Beshnayman. Hayda, молодец, hayda. Ey, pastdan kel, pastdan ey. Odam bor bu. Pastdan kel, pastdan. Tayla pastga. Haydadi, haydadi, sizdan solayverdi. O, o. Yo'q, ya, bu yerga otam Pastga kelinglar, pastga. Qaytaraman. Pastdan, pastga. Pastga soling. Pastga, pastga. Bo'ldi, oladi, oladi, oladi. Traktorni olsin, traktor. Bahani ol traktoringni. Birga pastga bo'l. Birga pastga sol. Bo'ldi, tayla. Halol, halol. Polvonlar. Halol. Polvonlar teginmanglar, teginmanglar. Bo'ldi. Olinglar, otni, nimani olinglar. Uloq ol. Qo'l tegma. Ey, Ilbek, tashiga bir arzimaydi. Bizdan ko'p. Murabbasi oti Chinormi? Murabbos o'zimizdan-ku. 2 biror berib yuboringlar. Polvon qaydan polvon? Ha. Yashang, yashang. Polvonlar kelinglar, polvonlar. Kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Mana bugun Ishmatboyning uyida Rahimjon niyat qilib gashtak ko'pkari beryapti. Bu ko'pkari bizda oldindan ota-bobolarimizdan rasm bo'lib kelgan. Ko'pkari faqat zot uchun emas, or uchun chopilgan. Do'stlik uchun chopilgan, bordi keldi uchun chopilgan, oqibat uchun chopilgan. Mana bugun shu Eshmat aka ham chavandoz bo'lgan, qancha-qancha do'stlar bilan chopishgan. Shu mana bugun stolda ko'rdim, Parda boboning o'g'illari kelib o'tiribdi. Og'aynilar kelib o'tiribdi. Bu yerda Malik boboning o'g'illari, Rahim boboning, Naim boboning o'g'illari. Bu Eshmat akaning do'sti bo'lgan Naim bobo do'sti shu har doim bordi keldi qilgan. Ana Sozolon bilan Qoraqozonmiz, Mironqul bilan Agalik bilan Guliston. Rahmat sizga. Chavandozlar, bari nevaralarim, jo'ramning va do'stimning qizlari, bolalari yosh cho'nglar. O'ynab kulib cho'nglar. Olinglar. Va Rahimjonga yana Xudo o'g'il bersa, yana ko'pkari qilib beradi. Ko'pkari. Hammangiz niyatlaringiz bitta bo'lsin. Amin. O'ynab kulib cho'ng. Marra hisob. Marra hisob, marraga solasan. Marraga solasan. Jibi yo'qmi? Bitta, ikkita emas, bitta jibi bor. Jibi bo'lsa mirga jibing bormi? Halol, kim Mirg'iyos polvon? Zotini bilmam Mirg'iyos polvonni. Arabxonadan o'zim aytaman. Sen Mirg'iyos polvon, bu chalkashtirma. Arabxonadan Mirg'iyos polvon keldi. Ot kimniki? Jahon Go'shchining banzasi bilan keldi. Maniki emas bu shilbi. Oling ayla, man shilbi cho'qlayman. Bilajik kimniki? Buyursin Bilajik. Ha? Kimniki Bilajik? Beri Mirg'iyos solin berma. Haydani palon ikkinchi qaygaga. Beri sartalar berma, gilamlar pulini beringlar. Hozir zotda arabxonadan Mirg'iyos polvon qo'yiladi. Jahongozi mavzusi bilan ekan. Mavzu hayda. Gilamini beringlar ey. Haydani polvonni. Bilajibinglar mana arabxonadan boyka polvon ko'targan Sadir Juponni o'g'li. Takani yakkalab kelasan, bilajibga uyg'otib qo'y. Takani yakkalab kelasan, somonga solasan. Takaning to'rt parchasi bor, tortasan, somonga solasan, boyka polvon. Boyka polvon halollik ishlari men aytgan xafachilik yo'q. Halolliksan 1 metr qolsa ham, ey. Haydaysan 1 metr, ey. Bir aylantirib kelasan polvon, bir aylantirib kelasan, yakkaga bir aylantirib kelasan. Bir aylantirib kelasan, Ruslan bir aylantirib kelasan. Aylantirib kelasan, ey. Aylantirib kelasan, men aytganim, hech kimni xafa qilmayman men. Aylantirib kelasan. Halol inson, halol Eshmat ham ana shunday ko'pkari chog'on. Ana shu qancha ko'zlar qarab o'tirdi, ana shu insonlar bari biladi, qarib o'tirgan Eshmat ana shunday ko'pkari chog'on. Rahim polvon ham, Hamin polvon shu chog'on. Yakkalaysan. 1 metrga ham yo'q aytib qo'yibman. Haydaysan, yakka qilasan. Eshmatlar yakka qilib chog'on Eshmatlar. Hayda, hozir taka boyka polvondan qoldi. Keyin Ruslan polvonga o'tdi, undan ham qoldi. Aytib turaman, hamman xafa bo'lmanglar. Hayda polvon. Bilakjibingga sama. Eri xotin bo'lib chalma. Yakka chavasan. Taka qoldi arabxonaning polvonlaridan qolib, bari nima alma o'tiradi. Jiganman degan hayda polvon. Haydanglar. Takaning to'rt parchasi bor. Eshmatda xo'roz suygan, taka suygan. Haydanglar. Halol olsan, happa halol Ruslan polvon arabxonadan, Anxon arabxonasidan ke. Ke, Ruslan. Traktorni takani tashladimi, bari moyib bo'lsama. Salomni ber. Arabxonadan Ruslan polvon keldi. Ravatdan Doston Ustani biroq otini haydanglar. Haydanglar, azobga Arafaradan Ruslan polvon tashlayapti. Haydanglar polvon, hammani bilan qilamiz. Buni oldin kuni chiqib qolaydim, uchib qolaydim, haydanglar. Ha, endi turtuvga qachon? Ey, ola chakanam bir tashlab olay, Eshmatda uni boqqan qilaman kechasi bilan. Jilovini tishlama, yurayotganda pichoqla. Yakka quchavasan. Yakka quchavani qildinglar, palonga mishayt qildilar. Shuning uchun indamanglar-da. Lekin palondan qoldi taka. Shuni aytamanki, palonga sizlar mishayt qilyapsizlar otga. Otni jilovini tishlama, yurxotin cholmanglar ham mishayt qilyapsizlar. Palon yaxshi ko'tarib kelyapti. Taka Arafaradan Lochin palondan qoldi. Ko'tar palon, ko'tar. Xo'jandek palon ko'tardi. Eh, halollaysan ha. Hayda palon. Taka Xo'jandek palondan qoldi. Abdurasul akam to'g'ri raqamni otidi. Xo'jamberdi. Qo'lingga xira qo'yganmisan? Ha? Katta xolangiz ma'lumot tiqsiz deyapti aka. Haydang, haydang, ey. Navbat navbat tashlanglar uloqqa. Marrax haydang palonlar. Yakkalab to'lasam 1 metrga ham yo'q. Ey, otni jilovini ishlama, palon, otni jilovini ishlama. Halol. Ko'p. Ey, jiyan otni jilovini ishlama, qayma. Lochin palon ki. Arab palodan Lochin palon, G'ayrat palonni o'g'li ki. Bir sarka 100 ming pul beringlar. 100 ming pul yo'q, sarkasini ham beringlar. Lochin, Hashim aka, bizni bir otni mindi. Qayma? Sadriddin Chuponi Chinor laqami otida Lochin palon to'yladi. Ey, kimlar, ey, sigaretma qilaman, bir ikkita sigaretma, sigaretma shu yerga. Ey, joyiga aytamiz, to'yga, soya, sigaretma qilaman, bir ikkita. Ha? Ani, Nuki. Mana bu. Yakka qilib chiqasan. Yakka qilib chiqasan. Yakka qilib chiqasan. Tashla. Hozir zot Arafanadan Boyka polvonni otishdi. Ke, Sodir Chupon o'g'li. Ya Boyka polvon. Indamay bitta bor tufalini beringlar. Ya palonlar yakkaga tushib qolasan, 50 ming puling bor. Yakkaga tusharasan. Ke. Bitta tufalni zotimiz bor. Naim akani taponchasi Arafanadan. Naim akani taponchasi Arafanadan Boyka polvon Sodir Chupon o'g'li, haydanglar. Avtomat, avtomat. Haydanglar. Halollaysan, taka Boyka polvondan qoldi. Halollaysan, bu kalta. Yakka qilib chiqasan ey polvonni. Hech bo'lmasa 10 metr chiqmar polvonlar. Tashla. Tashirma, kutiga tushsam ham ko'rib o'tiribman men. Kutiga tushsam ko'rib o'tiribman, qisqur meni. To'y Xo'jamberdi polvon, buning baynocha qarib qolganda o'zi bitta shu qari qoldi endi. To'y. Hayda polvon, yakka qilib chiqasan. 50 ming. 50 ming. 50 000 pulim bor, yakka qilib chiqasan, hayda polvon. Yakka qilib chiqasan. Halol. Arabxonadan Mirg'iyos polvon. Kel, Xo'jamir polvon, 50 000 pulini beraman. Arabxonadan Abdulaziz akam to'g'ri otidami? Halol, kel. Ber, kel. Ko'tingga tiqsam ham juda ko'raman, baribir qayerga borsam ham baribir. Ko'tingga tiqsam ham aytganku, dashirma o'g'lim. Hayda polvon. Yakka qilib chiqasan. Mirg'iyos kel. Arabxonadan Mirg'iyos polvon. Rahmatulloh Jumonning otida chiqdi. Kel. Hayda polvon. 50 000 pul bor, yakka qilib chiqmay. Bu hazirgi tolmag'in yarim. Akbar Ali polvon. Qozoqxondan Akbar Ali polvon shu yerdami? Chiqdimi? Naim Ozod kel bir bo'lmacha Ozod. Halol tashla kel. Arabxonadan Xo'jamberdi polvon. Kel. Jahon gazchining otida Xo'jambir polvon tashladi. Chempionda haydamaylar polvonni. Ey, traktor hayda, poygaga, poyga qilamiz ey. Haydanglar. Ha, bu yakka qilib polvonni 100 000 pulim bor, O'ktam polvonni. Yakka qilib chiqardilar. Hayda. Yakka qilib chiqardilar. 100 000 pulim bor. Bir minut, bir minut, ha, shuni chiqarib olasan. Yakka qilib chiqarib olasan, O'ktam polvonni 100 000 pul. Halollasang 50 metr chiqasan. Xo'jamberdi 50 metr chiqmasa yo'q. Yo'rachilar to'yda bo'ladi, uyda bo'ladi. Menga farqi yo'q. Hayda oti, qora oti hayda. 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 Halol Lochin Palasherga, halol. Arabxondan Lochin polvon, Saodat Qozoqxondan Muhiddin Amerikaning otida keldi. Kel Lochin, 100 000 pulni beringlar. Polvonlar haydama polvonlar, qaygaga? Lochin kel. Arabxondan Lochin polvon, Qozoqxondan Muhiddin Amerikaning otida tashladi. 100 000 pulni beramiz. Ol Lochin. Haydanglar. Shirodan Hasan polvon ko'tarib jo'nagan marra hisob. Keladi u. Hasan hayda. Hasan hayda 200 000 pul bo'ldi, haqqa halol. Hozirgi paytda Arabxona Shirodan Hasan polvon. Paydo va tayyorgarlik chinorlar qilib Ke Hasan 200 000 puli bor, bir sarkasi bor. Ke Hasan. Malabis Hasan. Hasan Toyirbonga ketdi. Ochilami Chinor Nisherdagi, Chinor Nisherdagi. Takani tashlashlar, traktor kelma, takani tashla. Traktor tashla takani sherga. 500 qo'shib ber, nima qilasan? 200 ming bo'ladi. Otam suvga bo'lib kuylabdimi dedi. Tayla takani sherga. Ke? Abi qilma 100 qo'shib berdik. Undan ko'ra 500. Yo'q. Yuzimdan beraman, yuzimdan. Ke? Hasan ke? Ey, 200 ilonidan 100 botir beradi. Otni ko'rganda 100 qo'shib beradi. 500 qo'shib beradi. Hasan rahmat, hayda ke. Hayda. Ey, sarkasini yurma, sarkani ayol, hayda. Hasan, hayda. Sarkasini yurma. Hozirgi zotni Shirodan Hasan polvon to'la, Taydavat ittifoqidan to'rgan chiroyli qavatim, hayda. Arkani o'zlarimiz olamiz. Hozir sarkani o. Hozir to'g'ri, ey. Bo'lsa ololmasan. Takani Arafxondan ochib bo'lib bitta yo'l Hasan otni shamoni yuzlari keladi. Yakka qilib kelyapti. Bu telefonni tushirib olyapti buni. Birodir qarab o'tiribdi. Hayda lochin. Halol. Arafxonadan lochin polvon, Sozog'ondan Muydin Amerikani olib tashlab keyin. Lochin. Nima dedik? Endi bu pul bitta gilam dedi. O'rtasidan men ham Gilangni yeyna, kiyina. Traktorga minasiz. Rahmat deb, Gilangni yeyna, hayda. Paloni aylana bir ikki yur qilamiz. Kiyna paloni, yur aytaman. Kiyna. Takani bittasini tezroq 91, tezroq katta katta. Bittasi Ilhom, sen Hayda polvon. Yakka qilib chiqasan bitta tefalinglar. Hayda. Yakka qilib chiqasan ey. Yakka qilib chiqasan. Halol. Arafadan Mirg'iyos polvon tayyorladi. Kim Mirg'iyos? Bitta telefon beringizlar Mirg'iyos, ey. Otasi oladi, otasi. Ya otni ilon qilsin-da. Ya otasi kim o'tiribdi, hammasini olaman. Otasi qiynatini bergan. Polvon yakka qilib chiqar 50 ming pulimga hayda. Kutini soatdan haydaymiz. Mirg'iyos yo'q. O'zimiz rashlar beraman, haydanglar. Kimniki? Arabxonadan Murod aka portal. Arabxonadan Murod aka portal laqam o'tir, Arabxonadan Mirg'iyos polvon tayyorladi. Hayda. Mirg'iyos. Dadangga ber dedi, dadasiga enasini bergan. Haydanglar. Yakka qilib chiqar 50 ming pulim beraman, Mirg'iyos polvon boshqa. Aylana polvonni. Agar bir joy yo'ra bo'lsin, shohar bir ham qachon otda olsa keladi. Bir shaklni olsa gap, keyin bilmaysan nima bo'ladi. Hayda, hayda, ha. Halollaysan, 2 kishidan tushdi, halollaysan, ey. Shuncha qora qiz ko'z halolmi aytinglar, ey. Yakka qilasan. 50 berishmasa qizil. Hech qachon. Yo'q, ey. Ey, ikki kiydi, boyka. Ey, boyka, ke, ke, sherigini o'sha boyka, ke. Ey, boyka, ey, sen ham og'atli ke. Ey, og'atli ke, ismingni bilmasam, ke. Boyka, kel, boyka. Boyka, kelsin. Ey, buni qizim og'atlab kel. Halol. Chimqomishdan Davud polvon, kel. Boyka, kel. Ey, jiyan, kel mana, qani mana, tortib chiqqan bola. Boyka, kel. Mana shu bolaga tortib chiqqan boyka bilan qani, kel, kel, kel. Kel deyapman, kel. Kel yo'qa. Ikkoviga 50 ming, 50 mingdan ber. Arabxonadan boyka polvon, va Sadir Cho'ponnikimi? Bo'ldi. Beringlar. Sen qayerdan, jiyan? Navoiy viloyatidan, Nurota tumanida. Nurobod. Nurota tumani. Nurotodan. Qabir akani borkasi ohali. Qabir akaning boykasi ekan. Aholikdan. Sadirning choponi boyka. Sadir Cho'ponning boykasi bilan boysini bilan boyka polvon to'yladi. Ke, Davud polvon, 50 ming pulni yilma, Davud polvon, ke. Otasini besh qashqasi ekan. Ke. Ber, ber. Halol, ke. Aholikdan Mirobus polvonni. Ke. Ey, traktor hayda, payga bo'ling, ey, payga berasiz, bir kun payga aytsa, katta katta raketa qilib solinmadi kengni. Ohalikdan Boris polvon. Aholikdan Muboris polvon, ke. Ohalikdan Husayn Diktorning admirali. Husayn Diktorning admirali. Sen, Husayn. Sen doktorning Admiral. Admiral bilan kel. 50 ming pulni ber ona. Muboris hayda. Hayda, payga kelinglar. Kata Xo'jandili polvondan qoldi. Mironquldan Jumaniyoz otida. Ayt, kimda? Tatani Chimqomishdan Davud polvon ko'targan marra hisob. Ko'targan, ko'targan. Davud polvon ko'targan marra hisob. Buni ishmatda zo'r qilib boqan. Haydanglar, polvonlar. Haydanglar. Hayda. Chimqomishdan Davud polvon ko'targan. Hayda, boshqa qilaman, olib keldim. Hayda, hayda. Hayda, hayda. Hayda. Nimaga? Haydanglar, halollik, haydanglar, hayda, hayda. Aylantirib kelasan. Bos, bos. Qanaqa mehnat? Davud, kel. Davud, kel. Aylantirib kelasan. Ilhomdan tushdi, kel, Ilhom. Ilhom, kel. Davud, kel. Sazag'ondan Sayf akang mallasi bilan Ilhom polvon to'yladi. Vaynog'i Ha, Davud, seni hayda, dilni davay, hayda. Kamil quygan 200 ming bo'lsa, Mironquldan Ilhom polvon to'yladi, kel. Davudnikini beradida, yarim metr ham qolgan yo'q. Davud aka, Ya, Ro'z aka, ikkovga ber, Ilhomga bersin buni, Ilhom. Ilhomga 200 ming beringlar. Mana shu bolaga aytyapti. Ber, Ilhom. Ilhom bitta niyat qildi, 10 ming qildi. Shu bor Davud ham beramiz. Ilhom bitta 10 ming qildi, shu bolaga qildi, qo'chqorda o'g'il. Ansay to'ldirib polvonlarga Katta yigit bo'lsin, otasiga xizmat qilayotgan yigit bo'lsin, hammani shunday kunlarga yetkazsin. Rahmat, Ilhom. Davud polvon, kel. Davud polvonga solib yana kel. Davud polvon pul. Tifo bilan Davud polvon pul yana. Chimqomishdan Davud polvon to'yda oti Sazag'ondan Muydin Amirga otir, haydanglar. Qara, xabarning ustida edi bu. Yo'q, baylab kelmasin-da. Yarim metr ham qolgan. E, tilka takani tashlandi, tilka takani. Hayda, hayda, hayda bu yoqqa. Tak. Yakkaga tushirasan, ey. Hayda. Ey, to'rtta servis qo'yib qo'yib ber. Hali qo'yamiz hali. Yakkaga tushirasan, taka Davud polvondan qoldi, Muydin Amerikani otidi. Haydanglar, polvonlar. Haydanglar. Haydanglar. Yo'q, qayda taniyapsiz? Hamma taniydi. Hayrona polvonlar. Mana bundan oldin tashlagan polvon Miroqul Alxon polvon taylar 200 ming pulga. Sozag'andan Sayfakan mallasi taylar. Haydab, ey palona unaqa to'yga kirmana chetga chiqaveringlar. Bo'lsa kirib o'tirib desa baring unaqa to'yga ham buzasan. Anaqa chiqdinglar 5 ming ta unaqa bo'lma. Hali to'yni buzasa biron urib ketadi. Choyga kirib ketyapsan. Chiqtirmara piyodag'lar, chopquldag'lar. Ketdi. Davud polvon kel. Endi halol bo'ldi, kel Davud. Endi ming pulga kifan beringlar. Davud polvon nare? Aytildi, kifan aytildi. Hozir zot Chunqonishdan Davud polvon tayyorlab, Tayyorobod Sasag'andan Muydin Amerikan atida. Okean maqomi atida ekan. Hay, bu yoqqa ey, xafa bo'lma. Yo'q, bu olaveradi bu yog'ini. Halol Kanch polvon kim ekan? Kel. Baylab kelsang ham mayli, olaveradi Raufpa. O'zlari baylab kelsin deyapti. Bular mana maoshini baylamaydi. Nima qanchani ham olaydi. Ulug'bek polvon. Ulug'bek polvon. Gulistondan Ulug'bek polvon. Gulistondan Ulug'bek polvon. Ko'pkari qiroli ota polvon o'g'illari. Ota polvon o'g'li ekan, kel. E, ota polvon, молодец. A, Gulistonmi ota polvon? Ha, ayni xudib. Asp Aynibay. Ot Kel. Yangariqdan Murod akaniki. Halol. Hozirgi zotni Shiroda Hasan polvon tayyorlab, Tayyorobod Burxon polvon. Kel. Yangariqdan Murod akani oti. Qorako'z. Qorako'z akam o'tiradi. Amin, Hasanni hisob kitob qil. Qorako'z. Qorako'z akam ota tayyorladi. Ismi nima buning? Kel, Ulug'bek polvon tayyorladi. Ota polvonning o'g'li. Uchqur. Uchqur laqabni oti tayyorladi. Ber. Kimdan? Aytgan Murod akaning oti dedim. Yangi dedimmi? Hayda. Aspi Murod aka, az Yangariq. Nomash Uchqurmi? Ha. Uchqur tojikmi, chimishi? Parvozi kalon. Hozirgi zotni Shirovdan Hasan polvon tayyorlab, Burxon polvonning qoramunchoq otida. Polvonlar yakka qilib chiqasan. 50 ming pul beray polvonlar. Haydanglar. Rosa qizdirib yuramiz. Burxon polvonga berdingmi? Burxon polvon, Amin Burxon polvonni izdingmi? Ha. Nima bo'ldi? Hech bilinmadi-ku. Ya, Berdimi? Haydama polvon, haydama 50 ming pul bir yakka qilib tushadi. Halol. Arabxonadan Boyka polvon tayyorlayapti. Ke Boyka. Palonni tubag'ini aytaman. Marraga olib kelasan ey. Boyka polvon kel. Boyka polvon kel. Ot Mironqildan bo'limanda. Ot Mironqildanmi Boyka keqani? Ya Arabxonadanmi? Palvonman marraga olib kelsang 50 ming pulim bor. Boyka ot kimniki? Arabxonadan Ne'matbon qo'mondon otida Arabxonadan Boyka polvon tayyorlab, Sadir Cho'ponning o'g'li. Haydanglar. Ha, Boyka молодец. Hayda Boyka. Hammani e'lon qilamiz bugun hech kim xafa bo'lmaydi, Ishmat bilan ko'kka to'ydi. Haydanglar. 50 ming pul bor, haydanglar ey polvonlar. Ey Farhad. Ey, bu yoqqa kel. Kel, kel. Salimni bosin Farhad kel. Raufpa, bu Amina. Kel. Sozag'ini apachlarga Farhad. Apachi kel. Farhad Apachi, tez bo'l. Nimaga? Ya, молодец. Ilhom kel, Salimni beray kel. Ilhom kel. Ilhom kel, Salim beray, Ilhom kel. Falonda chataqaq Salim. Farhad Apachini Salim bilan Rahim ikkovi bular ikkovi birga choyxonaga hal mahal ko'p qoldi. O'zi bo'yingizni maydonga yoshi katta mana. Bugun Amerikan oti buni birodir, raketash nima? Ha, mana shunday qilib oladi. Ilhom Miroquldan ot. Damir traktorsi oti. Ilhom! Ilhom! Yakka tayoqda bilmaydi. To'ppi sari Qudrat akami? E, молодец, молодец. Zan! Hozir zotni Miroquldan Ilhom polvon to'ylayapti. Damir traktorsining otida. Haydama polvonlari hammani e'lon qilib ko'kka Chapga olib marraga olib kelmay polvonlar, marraga. Marraga olib kelmay polvonlar, marraga. Botir, Ha. 91 uxlab qoladi dedi, uxlamayapti. 91 traktor sadaqasini chiqyaptilar, hamma osmonga qarab. Ya 91 uxlab qoladi oxirigacha debdi. Polvonlar marraga solmay 100 ming pulim bor. Kel, kel. Ey, marraga olib kelasizlar, marraga. Marraga olib kel. Lochin polvon. Somonga olib ket. Somonga olib kelmay xafa bo'lmasin, chiqib haydanglar. Marra deganman. Hasan ko'tar, Hasan hayda. Somonga kelmasang ham Ey, jipsama, nima yuzimchaga tishim deysanmi? Men tolchan bilmayman emas, aytadim tojikchalar. Ani jinan baynoshda. Jinaki. Otni bir baynoshga qancha keladi? Och. Ey, somonni olib kelasan, somonni. Halollaysan, somonni kelmadi. Amin, jinan baynoch, otni baynoch. Taka Shodi polvondan qoldi. Somonni olib kelmadi, polvonlar, hayda. bir halol deyishing kerak. Shod polvon so'zaganimiz kim? 100 ming ketsa ketar. Qodir. Ha, shundan tushib qoldi, ola. Shodi polvon kimda? Ey Shodi polvon, kel. Shodi polvon kel. Ulan Shodini. Eshonboyning oti mana qora. Surxondaryo. Eshonboylar. Bahodirxon eshon. Hozirgi zot sazag'ondan Shodi polvon to'ylab 150 ming pulni beramiz. Ot Arabxonadan Zoir hojining tankasi. Arabxonadan Zoir hojining tankalaqani otida Shodi polvon to'yladi, xolos. Rahmat aka, shu yoshga kirib har kim ot chopolmaydi aka, rahmat. Soldim bilan qilog'am. Ha, bo'ldi aka, haydang. Soldim o'zi bilan qilog'am. Ha, uni bittaga kirib qoldi. Shodi polvon zotsiz qilmaydi. Молодец. Shodi polvon, Rahim polvon Shodi ustozi bo'ladi, haydang. Ey, endi shu kelsin. Shu kelsin shu. Hayda, hayda, hayda. Lekin bilajikda usta yo'q polvon, xafa bo'lma. Haydaysan, haydaysan. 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 Hayda, hayda, hayda. Halol, kel. Ulug' polvonlik halol, kel. 100 ming pul traktor hayda paygaga. 100 ming pulni beramiz. Gulistondan ota polvonning o'g'li Ulug'bek polvon. Kel, ot kimniki Ulug'bek? Murod akaning otida tayladi, kel. Uchqurmi? Yo'q, yo'q, bunisi Belarus. Belarus ekan. Hayda. Haydani. Mana Ulug' polvon tayyorlab tiklan qildi, haydani polvonni. Sarkar qo'y endi, sarkar. Karta qo'yaman, baxilla qarab aka, chiqarsan uchun bilmayman. Bu ham 91. Jo'ra qildi. Ot bu jipda kelyapti, men bilaman. Ruslan polvon jipda kelyapti dedim. Ey, taka sovrin boshqa tana tiyinma bo'ldi. U takalayda bo'ldi. Tinchga tayla takani, buni tiyinma. Tiyinganni suvga beraman. Tiyinma jini. Bo'ldi. Men suvgaman jonimni o'zi. Va tiyinma. Hozir bachaga tosh otib tinchgina tur. Ha, takaga bor. Ha, otni jitalama, otni jitalama. Ko'tarib kelyapti. Hayda. Ko'tarib kelyapti. Hasan polvonni taka qoldi. Kimdan edi? Burxonnikidanmi? Ot kimniki? Takani Murodqul Ilhom polvon ko'targan marraga kelsa 400 ming puli bor. Bu yoqqa qarab Ilhom, bu yoqqa yordam qil, Murodqul qayerdasan? Kelmaydi, kelmaydi. Keladi, keladi. 400 ming puli bor, hayda. Bu yoqqa qarab ketdimi, kelmaydi. Keladi, ishlama. Davud polvon, ey jiyan. O'zimchaga tushunmaysan, ishlama deyapman men senga. Haydaysan, haydaysan. Haydaysan yakkalab. Men aytganman, gapga javob 200 ming kam beraman. Yakkalab to'lasan, 500 ming, yarim million pul bo'lyapti bu yerda. Keldi işte bunu biz. Umuman bermayman yana shunday qilsa. Haydaysan, haydadi. Jilovni ishlama Hasan, jilovni ishlama, jilovni ishlama. Jilovni ishlama. Halol polvon. 200 ming kam beraman, xafa bo'lma polvon. O'zingdan 200 ming pul ber. Bo'ldi. Ishlama deb aytganman. Olikdan Avaz akaning killeri bilan. Aholilikdan Ayoz aka killeri bilan Muboris Muborak polvon 200 ming pulga. So, hayda. Meni Hasan, o'zi qilma aka, kerak bo'lsa qizil tasga chiqarib beraman seni. Eshitdingmi? Mana bir marta aytdik. O'zingcha gapir, bitta ishni qilsang chiq naqid ya. Qo'rqadigan joyim yo'q birontangda. Bu yana jitalama. Jitalama ey Mirg'iyos. Jitalamayman ey. Jitala, 200 ming olmaysan. Jitalasang 400 chetdan 100 ming beraman. Kim nima der, hech kim shu bo'ladi deyolmaydi. Hayda. Menga farqi yo'q nimaga? Men solim qo'yibman yarim milliongacha. Yarim milliongacha pul qo'yib. Lochin polvon hayda. Hayda, yakka qilib kelyapti. Hayda Lochin polvon. Haydaysan. Halol inson hayda, halol inson ey. Bir aylantirib kelasan, bir aylantirib kelasan. Nima qilib? Halol inson. Bir aylantirib kelasan, aytgin, Lochinni o'ziga promay Lochin, hayda. 5 metr qolganda. Lochin halol chavadi, kiymaydigan zotqa. Hayda Lochin. Hayda. Ey, qaysi olsam bir aylantirib kelasan, promay sana. Lochinga promay, hayda Lochin. Yoshlar qarab turaveradi, ko'zim changni o'tmay qolganimcha, haydanglar. Biroq jipka solyapti, chang kelyapti menga qarab. Ha, mana yarim million pul bo'ldi. Hal qoldi-da. Yana 2 metr tashlab o'tirdi. Birini turib kelasan, Davud, birini, ey, jilovni ishlama, jilovni ishlama, ey. Jilovni ishlama. Bo'ldi. Samanga tushsa hisob, samanga tushsa hisob. Ey, samanga tayla, samanga. Bu jipka nima deyman? Halol inson, men samonga aytganman, ey. Bu sizlar bilan qanday kamdan tushirasan, shundaymi? Samanga taylasa hisob. Samonga tushasan, o'zinglar biladi, samonga olibinglar. Taka chumqamish Davuddan qoldi. Otni egasi xafa yoshlar bor. Halollaysan. Yarim million bo'ldi. Bir-biringni so'kmaylikni aytib qo'ying. Halollaysan ha. Hayda, hayda, aloq ko'tarildi. Hayda, aka. Halollasang, picha turan qolib ishlasang, bir qilmam bermashim mumkin. Haydanglar. Jipka solma. Yerga kecha hisob. Yerga kecha. Ey. Hali tushgancha Taka Hasan polvonni turibdi. Bo'lmaydi. Ey. Sen sallama tushgan bo'ldi. Bo'ldi, sallama tushsa Hasanniki halol, ke. Bo'ldi Hasanniki, ot kimniki? Ot kimniki bu? Mennikimi? Ko'kkoqidan ko'kkari qiroli O'ktam polvonni otini Chiroyli Hasan polvon soldi. 500 ming halol. 1 million bergan. 500 ming O'ktam polvon bu yoqqa qarab o'zi beradi. Davod. Ey, takaga tiyinni haydanglar, solimni raketda bo'ladi. Shu yoqqa borib changlar. Takani traktor qani, borini tashlaydiganni raketda qilamiz. Haydanglar. Hayda. Hozirgi solimni Shiroydan Hasan polvon to'ladi. O'ktam polvonni otib, haydanglar polvonni. Haydanglar. Qalash polvonni daynasi kelgan. Sanjar polvonni kel bu yoqqa. Bu ketdi bu yoqqa. Ocholmay yuribdi, ocholmay. Nima, nima? O takani olib kel bu yoqqa. O'ktam polvonning badal degan oti bor. Bilmayman, nima aytmadi-ku. Ot ismini aytmadi-ku O'ktam polvon. Sher. Sherchi ekan. Ikki Savlat hayda. Apache qanday bo'ladi? Mana bola kelyapti ayla bir Bunaga torta bir qo'sh qarab o'tirma, buni qilib qo'y. Takalar tortib qo'yinglar, ha, mana. Ular ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Taka Ruslan polvondan qol ekan. Hayda, hayda. Hayda boyka. Halol. Arafadan boyka polvon. Vaqtda uchun qo'limni berma, 50 000 pul bir safkasini beringlar. Boyka kel. Ot kimniki boyka? Obro aka siznikimi? Sozog'ondan Obro aka oti bilan boyka polvon tayyorlar. Otni ismini ayting. Gerakli degan laqabni oti bor. 50 000 pulni bir safkasini beringlar. Omron oti bilan. Ota qoldi Hasan polvondan. 150 000 bo'ldi. 150 000 bo'ldi. Hayda, hayda. Muborak polvon kelyapti Xolikdan. Hayda polvon. Hayda, Aysan. Hayda Husan. Muborak polvon. Halol. Halol Chanash polvon. 200 000 pulni sanab kelinglar, kelinglar. 200 dedik. Hozir, hozir, bir minut. Bir minut indamaysiz. Sham bilan 200 000 bo'ldi. Murtidan 150 edik, ikki pachcha qo'shdi 200 000 bo'ldi. Kim Muborak polvon? Qism diktorda oti bor, Axalikdan. Samon oti bilan Muborak polvon. Samon, samon. Sariq samon, hayda kel. Hayda. Samon ekan, samon. Tijoratga qilamiz ey. Katta takani oti emas, bu tilsin joyida. Ya hamsiyam-ku. Taka Davud polvondan qoldi, hayda polvon. Yakka qilib chiqasan. Haydaysan. Yakka qilib chiqasan. Arışıp sövüşüp planımı aldım beni. 50 000 so'm Qirg'in polvondan dedi. Ko'rdingmi ya? Ko'rdingmi? 50 yakka qilib chiqasan. 25 25 tartdi qissamda. Ha, 50 000 Qirg'indan aziyman. 25 000 berdim, 50 000 meniki. 25 seniki deb berasan. Mana ekan-ku hali, mana. Berib ham ketaman shu yerga. Takani Ulug'bek polvon ko'targan. E, jibka bo'lsa yo'q. Yo'q, ota polvonning o'g'li Ulug'bek polvon. Qoldi Ulug'bek polvondan taka, halollik sanay. Birodar otini jilovini tishlama, tiyma otga. Ha, shunday bir. Yakka qilib chiqarib to'langan. E, katta polvonga da shakatinglar, yosh abinglar. Odat mehmonlarga qara ekan, popolma kelsin ertaga, gapirmasin. E, yoshlarimga da shovsin. Hayda, hayda, hayda. E, otim bo'lganda o'zim bilaydimda. Haydani polvon. Peda tish peda. Bor oltin peda. E, bo'ldi. E, chitga chiqib ko'rib ketmasin ey. Polvon, polvon, ey. Ey, ey, bari, ey, tartib bari, ey. E, polvon. Chitga chiqib tursin, o'rib ketmasin bu yoqqa. Ey, bitta otay. Ey, botir tish tish tish. Ey, E, chitga chiqib turinglar ey. olib chiqdimman, olib chiqdimman. G'ayrat polvon keldi, G'ayrat polvon keldi, Allohning qo'li keldi, boyinashadi. Kel G'ayrat. Olib chiqdimman. Ey G'ayrat. Kel bunaqa ekan, kel. Kel. Tuproqida G'ayrat polvon, kel boyinashadi. Bu ish bo'lmay men ekan, ey. E, bo'ldi, bo'ldi, chinni, chinni. E, ot. Ramiz hayda. Haydanglar polvonlar, haydanglar. Ulan bu otimiz ko'rinmaydi. Haydaysan. Qariya kirishga aytdim ekan. Bobur polvon, enkang, Bobur polvon. Haydaysan, haydaysan. Odam aka. Jipka kiygan yo'q. Yana qayta chopasan. Yakkalaysan, yo'q hech kimga. Meniki davom etadi. Ha, duoq va qiynalib topgan pulni bu. Yakka qilasan bu. Haydanglar. Faqat şey Olib chiqib kelaymi? A men turgan yerda sen nima aytadi? Bor, olib chiqib kel. Nima aytadi? Botirlarga pulni olamiz. Ha bizdan duomiz o'tadi. Yakkalaysan polvon, 50 metr chiqasan. Yakka qilib chiqasan. Yakka qilib chiqasan. Qaranglar bachalar nega kirmayapti, aytasizlar kim tashlaganini. Ha, jiyan tayyorlashlarga Ulug'bek. Bostiringlar ey. Bostir, yana 50 ming pulini bor aytaman. Sazag'andan Muhiddin Amerikan atida Arafanadan Lochin polvon. Rahmat Lochin. Ana shunday Lochinday tashlanglar. Hayda. Hey, Norboy bolam aytib ber, Ishmet aka bilan. Qadar Ahmad Norboy bolam atida. Hayda. Pata qaldi ag'atli polvon ismini bilmadim, halollaysiz polvonni. Shundan keyin men zot ona aytaman, tayga aytaman. Otimning belim tort, armonda qolma. Yakka qilasan, qoldi. Davud polvondan qoldi taka, haydanglar. Cho'nqamish Davud polvondan qoldi. Davud polvondan qoldi, ot Arabxonadan. Haydanglar. Halol polvon. Taka qoldi Lochin polvonni. Muhiddin Amerikan otida qolgan. Hayda polvon. Chaqirganda Arabxona chaqirganda. Haydaysan polvon, haydaysan. Bo'ldim tashlay. Halol. Shiroyda Ramiz polvon to'yladi. Ko'ramiz. Takani otimlar paygaga ketamiz. Solimlar raketa bo'ladi. Hayda. Ber. Ilonsoydan Mashhur akani oti. Ilonsoydan Mashhur akani oti? Majnun. Majnun. Majnun oti. Qaysar. Qaysar ekan, hayda. Ko'ramiz polvon. Ey takani olinglar ey. Paygaga aydang. Paygaga aydanglar ey. Ramiz polvonning 5 qo'lda taniyman. Hamma polvonni taniyman. Kelib aytinglar. Qaynaka oldi degan. Ramiz kim ekan? Ramiz polvon Bobur polvonning shogirdi Ramiz polvon. Hayda. Haydanglar. Ramiz polvon Bobur polvonga bir qarab bir taqim kelsin. Muxlislar qarab o'tiribdi qanchadan beri. Haydanglar polvonlar, solimlar raketa bo'ladi. Ikkovi ketdi. Haydanglar polvon, tishlama taka, qo'ling ko'tarasan. Taka qoldi Lochin polvonni. Muhiddin Amerikan otimi deyman. Halollaysan polvon, qizil tuyasi bor, yakkalab kelasizlar. 1 metrga emiq, 1 qarishga emiq, haydanglar. Polvon yakkalab kelasan ey. Ahmadjon polvon, halollaysan, halollaysan, qoldi, halollaysan. Ha, qayerda o'tiribdi hakim? Halol qo'ydiribmi? Yo'q, hech kim deyapti. Yo'q. Bu yerda xilmaga beraman, ikkidan chiq, bu Ahmadjon halollaysan bo'ldi ya. Ahmad ikkovdan kishyapti, aytsinchi ko'rgan, halollaysan. Ikkovdan Ahmadjon o'sinlar, hali yo'q hali. Bet, halol, ikkovdan chiq. Halolmani qarab tursin, shuncha qarab tur, yo'q. Men nima desam, tushdi tortib. Ko'tar qani, ko'tar. Ko'tar, men polvon ko'tar. Davay, bos. Qizil tuya. Halol olasan. Hayda. Yo, halol, halol kelasan. Ha, bor, zot kelib, akamlar qilmang menga. Halollasin olsin. Halollab olyapti buni. Qayerda halol? Yotib turibdi, halollab oladi bu yerda. Hey, halollab olasan. Halollab olasan. Sanog'isi oladi buni. Иди нахуй, блядь. Halollab kelasan нахуй. Birini turib kelasan, lochin birini turib kelasan. Birini turib kelasan. Hayda давай. Samonga qo'yib hayda. Birini turib kelasan. Halollaysan. Somon ichiga yakka qilib tashlanganmi? Kimga formani bermaganman. Birodar bo'lsa men mikrofonni abadiy ishlamayman. Hayda давай. Yashang botir. To'g'ri, birodar bo'lsa mikrofon olmayman. Agar bilan qolmasam qo'rqmang, давай. Taka qalbini Davud polvon, hayda polvon. Bitta tillosi bor, hayda. Ta qizil tuyoq bor, haydana polvonni. Xudo rahmat qilsin, Patmondan tepada ko'rib turibdi o'sha. Haydana polvonni. Birovdan olgan. Birovdan olaman, hech kim bermaydi bizga. Magazin hayotda olgan. Nonni bermay qo'yding. Ilhom hayda. Ilhom. Ulug'bekmi? Taka Ulug'bekdan qoldi. Mana shu Ulug' polvonga zo'r polvon, qo'lga chavadish polvonlar. Mayda Ulug'bek. Ey Lochin polvonlar, Lochin mana marra kelkan, marra haydaysan ey. Marraga kelasan Lochin, hayda. Lochin 5 metr qoldi, hayda. Mana shu Lochin polvonlar bunlar. Hayda Lochin. Lochin polvondan qoldi. Tayrog'i Sadir Cho'ponning otida, haydanglar. Sadir akang oti, shunday. Lochin hayda, 5 metr qoldi polvonlar, 5 metr. Ha. Qoldi. Halollaysan. Ha? 2 metr qoldi, 2 metr. 2 metr emas. Ot bizniki qoladi. Chamaga Kirgizgan yo'q. Metr qoldi. Kirgan yo'q. Kirgan yo'q. Kirgan yo'q, somon qayerda? Boya u yerda somonni ustiga tushdi, berma. Endi bersa bo'lmaydi. Endi bersa bo'lmaydi u bobo. U qayoqdan olib keldi ekan? Ishlamayapti, jilon ishlamayapti, javob jilon ishlamayapti. Yakkalaysan, ey, yakkalab kelasan. Yakkalab kelasan, bir qarishga haydanglar. Halollaysan, halollaysan. Yo'q. Halollaysan, 5 metr qoldi. Taka ikki kishidan tushdi. Boyka polvon bilan Bobur polvondan tushdi. Halollaysizlar. Halollaysan, 5 metr qolgan. Neytral zonada da bu yerda mazza qilib tursa bo'ladi. Arabxona u yerda Ishlamaydi takani qo'lga tegmaydi. Shu hurlik ala jal hurlik. O bo'ldi mana. Otni jilovini. Boya sakrat aytgan emasmi? Kirib qoldi. Pichoqda porpirinari. Hayda! Ilhom hayda. Taka Muroqil Ilhom polvondan qoldi. Sizdan sal ham qaytarib yana. Juma Ilhom sojibga bo'lsaymi? Jipga sololmaydi, jipni ishlatishni bilmaydi. Hayda polvon. Mana bitta shu polvonni ko'rdingmi birontam jipka solgan, solmaydi u. Hayda polvon, yakkalasan, takalochin polvondan qol. Hayda. Halollaysan, 4 metr qoldi. 4 metr qoldi. Shuni aytaman. 4 metr qoldi taka. Hayda polvon. Hayda polvon, aylanaver, 4 metr qoldi. 2 metr qoldi, 2 metr, hayda 2 metr qoldi, 2 metr qoldi, sozda 2 metr qoldi. 2 metr qoldi, ilham, hayda. Hech kim xohlagan narsani tepag'ida otgan berganim mehmoni. Berganda qizil gashpaga tug'ib ketadi, hayda. Haydaysan. Xoqarani turma, Hasan Hasan dema, to'rpaychi hayda. Bu to'rpaychi hayda, bu qarab o'tirmay. Halol, ke halol. Azrasil akan to'g'risi bilan aroqxonadan yegan polvon to'ladi. Ke. Ke bitta qizil kiyasi bo'lma, ber. Halol ekan, nima qilsin, nima qilsin? Mana shunday. Ke, yegan polvon to'ladi, Azrasil akan to'g'risi yegan ke. Ha. Polvonlar haydana kulsa yana paygaga haydanglar. Haydanglar. Ya ketini qichib qoldi, ber endi otni. Yo'l haydama tinchdaga. Paygaga haydanglar polvonlar. Aylash ekan, gel. Qo'sh. Yorma ekan, gel. Otlaring oldini ko'tarsa oladi. Hayda, hayda, oldini ko'tarsa, hayda. Ikkinchi kuka, kukaning Hayda, hayda, oldin, oldin, davay, ha, ha, deb. Hech yerni, hech yer keldi. Hayda, qattiroq, qattiroq hayda. Patani tashla, otlarni haydanglar, paygaga yana. Haydanglar. Hozirgi qizil tuyani aroqxonadan uydan polvon to'ylar. To'ydagi Abdurasul akan to'g'ri qilmoq hayda. Taylanma polvon, hayda. Halol olsun polvon, hayda. Haydanglar polvon. Haydanglar polvonni 9 metr, 10 metr qoldi haydanglar. Haydanglar, hayda. Hayda polvonni chaynab bersizlar o'zi, hayda. Haydanglar polvonni. Taka Lachin polvonga o'tdi bu. Lachin polvonga o'tdi. Halollab kelasan. Haydaysan. Taka Lachin polvondan qoldi. Haydaysan. Ey! Uloq sovrin, haydang. Ey, tinchga bor, tinchga borlar. Birxon polvon kelyapti aynan. Halol Birxon polvonniki, kel Birxon polvon. Tira aylasin. Birxon kel. Ey, mana katta takan odam, bittasini katta takan tili sizlar etmagan. Birxonga kel. Bir sarkasini ber Birxon, kel. Qaydasini turasiz paygaga? Ha? Birxon polvon keldi, bir sarka 100 ming pulga. Uyda uyda Sherzod uyda. Qorako'z, Qorako'z degan. Qorako'z vatani otida Birxon polvon keldi. Buni katta takan kim? Shu bor. Usmon Hayda, polvon hayda. ko'tar demadingmi? Hayda, hayda de. Yo, jipta bo'lsa yo'q, xafa bo'lma. Botir aka. Yo'q. To'y egalari aytyapti, men emas, to'y egalari aytyapti, yo'q deyapti, xafa bo'lmanglar. Botir aka. Ha. Yangi bozorda Muhammad aka. U takani tashlading-da, Botir aka. Ikkinchi takani taylasin. Ikki taka taylasin, ikki taka bayna polvonni. Ha, yarabsan deymarkinmi? Ha? Yo'q, yo'q deyapti to'y egalari. Ha. Mana hey, Dilbar. Bittaga. To'xtang, to'xtang. Voy Botir aka. Shu aka shu taka qolgan kelsa borku. Mana shu kesib qo'ying. Aka, qo'lga kelmaydi aka. Hamma ipni kesib berapsiz. Vali qarang. Bekor qilamiz. Hech marta chiqyapti. Berayim. E'lon qilaveramiz, kerak emas, mayli. Ilon teng, ilon teng bo'ldi. 10 qildi beray. Yo'q, jipga yo'q degan. Aka, Takani nomini aytib qo'yib ketdi. Ikkinchi laqta e'lon qildi. Otni nomini ayting bo'ldi, otni nomini. Otni nomini e'lon qil. Ikkinchi laqta e'lon qil. Berayim. Ikkinchi laqta e'lon qildi. Aka, to'rt qo'ysa yo'q. To'rt qo'ysa yo'q. Ey, otni nima qilding? Hozirgi zotga ot Otni e'lon qiling, tog'ay. Ochiq ko'ngil bilan ber. Aka, injil bersa kerak emas. Yo'q, Ruslan bor. Injilganingiz yo'qmi? Yo'q, injilmaydi. Otni e'lon qiling, tog'ay. Sarkani ber. Ilon qil. Ilon qil. Arabxonadan Ruslan polvon keldi. Yilga beryapsizlar. Fazil akam otidami? Hazrati Roziqning imperatori. Fazil Roziq imperator ham keldi. Hayda polvon. Bizlar sozonga borsak bermaydi dedi. Qaydana polvonni. Yo'q. U bitta olmasa. Halallaysan, g'arraga olib kelasan, Hasan mariga asta-asta. Asta-asta. Ha, ko'zga qara. Ko'zga qarang. Ey, hayda, hayda. Hayda, hayda. Yakka qilib kelasiz, haydamar polvonni. Senga aytdim, Zo'rab kelyapti bilan. Otni otib biradi. Zo'r kelyapti. Hayda, hayda. Haydana polvonni. Kesgan, ha. Ular ketgan cho'g'ini. Haydana polvonni, ey. Qarab o'tirmanglar. Qarab o'tirmanglar. Oz qoldi, oz qoldi. 20 metr qoldi. 20 metr haydaysan. Ha, 20 metr haydasang halol. Zamanga kiradi. Bu qanday so'zi? Yaxshi. Hayda, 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 hayda. Kim? Ko'tarildi, haydasin. Mana Ruslan yana tayyor. Hayda, hayda. Samanga taylaysan. Endi Ruslan. Hayda, hayda deydi. Samanga qaytardi. Bir. Halallaysan, Ruslan polvondan qoldi, hayda polvon. 20 metr qoldi, haydanglar. 20 metr qoldi, haydanglar. Ot tezlik qildimi, ha? Borolmadi. Hayda polvon. Qo'y. Halallaysan, taka Ruslan polvondan qoldi yana. Hayda. 10 metr qoldi endi. 10 metr. Haydanglar. Qoch. Qoch. Hayda, hayda, hayda. Hayda. Hayda, marraga solasan, ey. Do'stlar, hayda. Yakkala tushatdi, marraga olib kelasan, o'tib ketding marradan. Samondan o'tib ketding, samonga olib kelasan. Halol. Halol, ke. Halol ke. Kimni? Kim edi u? Bostir takaga shunga, bostiringlar. Ke, Boyka polvon ke, Boykaning 100 ming puli bir sarkasi deyman. Og'ir akam otidan deyman, ber. Sazag'on Obrir akam otida. Bir soatga 100 ming pul bering. Ma. Gerakl. Gerakl laqabi otida ekan. Bo'rmon. Ikkita nima yakka qilib chiqarib to'lasa 100 ming pulim bor. Yakka qilib chiqarib to'lasa Ishmatboy nomidan 100 ming pulim bor. Yakka qilib chiqarib to'lasan. Bo'ldimi? Yana bitta aytamizki, shular tamomini beraman. Ziyraklikni maqtaylik. Ukamning o'g'li Abrorning kerakli otiga ber bitta nima? Uloq. Sarka, sarka. 100 ming pul bitta sarka. Jalil akamning o'g'li Abrorning oti keraklikka. Aylana polvonda Ishmatboy nomidan 100 ming pul bor, yakka qilib chiqarib to'la unaqa. Ishmatboy o'zi ko'rsin. Yakka qilib chiqarib to'la. Mana. Halol. Yig'ilyapman. Bo'ldi. Ber endi. Qarorli va kesh qarorli kelma shu. Kel. Kel. 100 ming pul. Gulistondan Sanjar akasini oti ekan. Ma'ruf polvon jiyani bo'ladi 100 ming. Sanjar akaga salom ayt, nima? Bo'pti. Rabbim Qassobning otida polvonlar. Hali 100 ming zot aytgani Xofon aka. Ana turdan o'shaga aytaman, zot aytganim yo'q, turdan o'sha yerga. Ishmat polvon oldiga olib qo'yasan 100 ming puli bor. Mana shu gap Ishmat polvon oldiga olib qo'yasan, hayda. Ishmat polvon oldiga olib qo'yasan 100 ming puli bor. Hayda polvonlar. Yo, Minerga degan Ramiz man Minerga. Hayda Minerga Ishmat polvon oldiga degan. Haydanglar ey. Ishmat polvon 80 ga kirib man ko'rib o'zim oldiga degan. Xafa bo'lma. Mana mana shu yerga Ishmat polvon oldiga. Mana boboyni ko'ryapsizlarmi? Mana 90 yoshga kirib yurgan turibdi. Hayda polvon, haydanglar. Yo, mana shu yerga aytaman. Aksin shu yerga. Ishmat polvon to'yga aksin. Qaytar, qaytar, otni qaytar, qaytar. Qo'rlab haydang. Yakkalab kelasan mana. Lochinga birga mana shu ishim to'yga kelasan. Ishmat polvon kechagi mehmon takalab boqsam bu. Beshikniki emasmi? Nima nima aytgan, nima aytgan emasman nima. Qo'yib beray. Anshaga kelasan, Ishmat polvon to'yga olib kelasan. Marra bor bu yerda. 200 ming puli bor. 100 ming Ishmat polvondan Ko'tarsin. 1 millionga. Iltimos. Iltimos hammalaringizdan so'raymiz. Uyning egasi 1 millionga bir ko'tarsin. To'yning egasi deng. To'yning egasi. Sizlarga bir xizmat izzat. Behurmat bo'lmangizlar, bir hurmatli qilingizlar. Men bir hamsiyasiman. Nima bo'lsa ham beraman mayli. 50 ming qo'shyapman. Beryapman shuni. Ayt, ayt, ayt uni. Nega hurmatlanib chunki hurmat qilamiz. 50 mingni qo'shyapman. Borni qarangizlar hammalaringiz. Polvonlar qarangizlar, chiroyli qarangizlar. Chiroyli o'tkazaylik to'yni. 50 ming o'zim qo'shyapman. Yana bor, bitta Rahim qilsin. 50 ming o'zim qo'shyapman-da. Ayt, ayt, ayt. Rahimjon. Pul. Ot bir bu yoqqa. Haydaysan, halol. Bo'ldi. Ha, sizniki rozi, bizlar Xudo rozi deganda gap bor. Endi bunday qilamiz, do'stlar, og'aynichilar. Endi bitta sizlardan bir shirin so'z, Rahim polvondan shuni haydashsizlar, aydamat. Ilon qilmas. Ag'alikda Muborak polvon Shodiboni qilichi bilan keldi. 250 ming pulni ozmi? Ha, 200 ming edi, 200 ming edi. Takani otadan bitta qismakadan bitta. Hayda. Bitta foydasi qora. Haydana polvon, yana qora haydanglar, polvonlar. Haydanglar, qora. Toyga haydanglar. Mana shuni ortib yashar. Qismakam yaxshi niyat qilgan ekan, mani o'g'lim sog' bo'lib ketsin. Parchasi borni ortinglar. Haydanglar. Parchasi borda, parcha, mana shu. Mana shu. Mana bor. Rahim, seniki bu. Mana bor. Kelgan, ha bu tepkilyapti. Ey, bekor, bekor, bekor. Bekor. Qarallaysan. Bekor u. Botir, nimada kiysa halollab. Indamay, taraysan halollab. Jiptak yana bekor. Shunday qilib ololmaysiz. Olib keladi, nima qiladi? Jiptak. Bekor, bekor. Haydani. O qo'lda olib qo'lda. Hayda, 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 hayda. Ulug'bek. Qo'lda hayda. Hayda. Nega kelganimga Hayda. Hayda Ulug'bek. Endi. Hayda halollaysizlar. Halollab. Hayda, hayda. Hayda, halol. Halol, ko'p. Halol, halol, halol. Harom. Harom, harom. Harom. Bo'ldi, tamom. Bu harom, harom. Hozirlab olib kelish. Qo'lingni qo'llab ol. Palvon tepa qildi, palvon tepa qildi. Palvon tepa qildi, halol bo'ldi. Bir marta bo'ladi-da. Orqasi yemadi, hech kim orqasi yemaydi-ku. Orqasi yemaydi-ku. Orqasi yotgan orqasi yeydi. Ha, halol. Hayda, hayda. Bekkajiyan, Hayda, hayda. sen kimlardansan? Mikrofon doim mikrofon. Halol palvon. Haydanglar, ey yashanglar. O'ynab kul to'g'lar. Ukajonim, omadingni bersin. Ha. O'ynab kulib to'g'lar. Otaga salom ayt. Tepa qildan keyin.